tayammum tayammum so'zi lug'atda qasd qilish degan ma'noni bildiradi shariatda esa tayammum deb allohga qurbat niyatida poklovchi tuproq moddasini maxsus shaklda ikki qo'l hamda yuzga surtishga aytiladi tayammum tahorat va g'usulga qodir bo'lmagan kishi uchun joriy qilingan tayammum namoz o'qish niyati bilan qilinadi bitta tayammum bilan istagancha namoz o'qish mumkin tayammumga sabab bo'ladigan omillar tahorat va g'usulga kifoya qiladigan suvning yo'q bo'lishi suv ishlatishga qodir bo'lmaslik masalan tutqunlikda vahshiy hayvon yoki dushmandan qo'rqqanda va hokazo suv ishlatsa kasal bo'lishi yoki tuzalishi kechikib ketishi mumkinligi bor suv bilan tahorat qilib qo'ysa qolgan suv hayotiy ehtiyojiga yetmay qolishi suv izlab ketsa mol mulki halokatga uchrashi mumkin bo'lsa havoning yoki suvning o'ta sovuqligi suv oladigan vositaning yo'q bo'lishi namoz vaqti chiqib ketishi xavfi tayammum qanday qilinadi da. tayammum qiladigan odam avval ikki kaftini yerga yoki devorga chang g'uborli tosh va hokazolarga urib ular bilan yuziga mash tortadi keyin yana ikki kaftini yerga urib chap kafti bilan o'ng qo'lining bilak va tirsaklariga o'ng kafti bilan chap qo'lining bilak va tirsaklariga mas tortadi kaftlar changli tuproqqa urilsa ularni puflab yuborish sunnatdir changi yo'q yer jinsi bo'lsa puflamay tayammum qilsa ham bo'ladi tuproq bilan tayammum qilish imkoni bo'la turib changga tayammum qilsa ham bo'ladi qo'lni devorga urib ham tayammum qilish mumkin tayammum bilan namoz o'qigandan keyin shu namozning vaqti chiqmay turib suv topilib qolsa suv bilan tahorat qilib o'sha namozni boshqatdan o'qimaydi mahsiga masq tortish mahsi oyoqni to'pog'idan yuqorisigacha yaxshilab berkitib turadigan sovuqdan va turli nopokliklardan saqlaydigan oyoq kiyimidir mahsi deb nomlanmasa ham mazkur sifatlarga ega bo'lgan oyoq kiyimlari mahsi hukmida bo'ladi ba'zi vaziyatlarda ayniqsa havo sovuq bo'lganda har tahoratda oyoq kiyimni yechib oyoqni yuvish mashaqqat tug'dirganligi uchun to'liq tahorat bilan kiyilgan mahsi uning ichidagi oyoqni pok saqlaydi shuning uchun shariatimizda mahsiga masq tortishga ruxsat berilgan mahsiga masx tortishga ruxsat berilishi bandalar uchun juda katta yengillikdir shu bilan birga uning suvni tejash vaqtni tejash oyoqni sovuqdan va nopoklikdan saqlash kabi foydalari ham bor to'liq tahorat <laughs> qilgan tahoratda <laughs> oyoqlarini <laughs> yuvgan kishi mahsi tahorati buzilsa tahoratni yangilagan paytda oyoqni yuvish o'rniga mahsining ustiga mas tortish bilan kifoyalanadi mahsiga qanday mashq tortiladi ikki qo'lni ho'llab o'ng oyoqqa o'ng chap oyoqqa chap qo'l bilan masq tortiladi avval ho'llangan o'ng qo'lning uchta o'rta barmoqlarini yoyib o'ng mahsining uchiga qo'yiladi va mahsining ustidan tortib borib to'piqlar bor joygacha yetkaziladi so'ngra chap oyoqqa ham xuddi shu tarzda masq tortiladi har bir mahsiga bir martadan masq tortiladi mahsining sifati qanday bo'lishi kerak mas tortish joiz bo'lishi uchun poyabzal ikki oyoqning to'piqdan yuqorisini to'sib turadigan suv yoki namlik o'tkazmaydigan bog'lamasi ham o'zi tik turadigan bo'lishi shuningdek uni kiyib kamida bir farsax ya'ni besh ming besh yuz qirq to'rt metr masofa piyoda yurishga chidaydigan bo'lishi kerak bu masofani bosib o'tguncha yirtilib ketadigan poyabzalga masx tortish joiz emas nabiy sollallohu alayhi vasallamning davrlarida arablarda mahsi tortsa bo'ladigan qalin paypoqlar to'qilgan arablar ularni javrob deb atashgan shuning uchun hadislarda javrobga mash tortilgani haqida aytilgan ammo keyinchalik har qanday paypoq ham javrob deb ataladigan bo'lib ketgan biroq bir poyabzalga mash tortish uchun u yuqorida aytilgan shartlarga to'liq javob berishi kerak biroq ba'zilar hadisda javrob deyilgan demak har qanday paypoqqa ham masq tortsa bo'ladi deb yurishibdi bu esa mutlaqo noto'g'ri hozirgi kunda ishlab chiqariladigan yupqa paypoqlar esa bu shartlarga javob bermaydi shuning uchun nomi javrob deyilsa ham mahsining shartlariga javob bermaydigan paypoqlarga masq tortish mumkin emas mahsiga qachon mash tortiladi to'liq tahorat bilan mahsi kelgandan keyin qazoi hojat lavl qilish uyqu va boshqa sabablar bilan tahorat buzilsa yangi tahorat qilinib qilayotganda oyoqni yuvish o'rniga tahorat bilan kelgan mahsiga mash tortiladi lekin g'usl vojib bo'lib qolsa mahsini yechib g'usl qilinadi oyoqlar yuviladi mahsiga mas tortishning muddati muqim ya'ni safarda bo'lmagan odam mahsiga bir kechayu bir kunduz davomida mash tortishi mumkin bu muddat o'tgandan keyin esa mahsini yechib oyog'ini yuvishi shart musofir odam esa mahsiga uch kechayu uch kunduz mash tortib yuraversa bo'ladi bu muddatlar tugagach musofir ham muqim ham agar tahoratli bo'lsa mahsisini yechib oyog'ining o'zini yuvib qo'ysa kifoya qiladi oyoqni yuvish o'rniga masx tortish muddati mahsini kiygan paytdan emas balki tahorat buzilgan paytdan boshlab hisoblanadi masxni sindiruvchi holatlar tahoratni buzadigan narsalar masxni ham sindiradi bunda tahorat qilayotganda mahsini yechmasdan uning ustiga masx tortiladi shuningdek muddatning tugashi mahsi yechilib tovonning ko'proq qismi mahsining qu'njigacha chiqishi mahsida eng kami uchta barmoq sig'adigan va undan katta yirtiq paydo bo'lishi bir poy yoki ikki poy mahsining yechilishi ham masxni sindiruvchi holatlardir ushbu holatlarda agar kishi tahoratli bo'lsa oyoqning o'zini yuvib qo'yiladi taxtakachga masx tortish taxtakach arab tilida jabira deganda aslida suyak singanda yoki biror joyi chiqqanda ikki tarafdan taxta yoki shunga o'xshash narsani qo'yib bog'lashga aytiladi ammo umuman jarohatni bog'lash yoki to'sib qo'yish gipslab qo'yish yaraga biror narsani yopishtirib qo'yishlar ham shu jumladandir bu kabi muolajalardan oldin kishi to'liq tahoratli bo'lishi shart emas taxtakachga masq tortish shariatga kiritilishiga dalil jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga faqatgina tayammum qilishi jarohatga latta bog'lashi so'ngra uning ustidan masq tortishi va badanning qolganini yuvishi kifoya qilar edi dedilar abu dovud rivoyat qilgan demak jarohatli odam g'usl va tahorat paytida jarohatiga suv tekkizmasa joiz agar biror a'zodagi jarohatni bog'lab olgan bo'lsa o'sha a'zoni yuvish paytida bog'langan lattaning ustidan bir marta masq tortishning o'zi kifoya qiladi jarohati yo'q a'zolarini yuvadi taxtakach tushib ketsa hech qisi yo'q bemor odamga qo'yilgan taxtakach yoki uning o'rnidagi narsa u namoz o'qiyotgan vaqtda tushib ketsa hech narsa bo'lmagandek namozini davom ettiraveradi agar namozdan tashqarida tushsa o'rniga qaytarib qo'yadi yoki boshqasini qo'yadi ammo tuzalib tushsa bundan mustasno ya'ni taxtaga jarohat tuzalgan paytda tushsayu u namozda bo'lsa namozini yangidan boshlab o'qiydi namozdan tashqarida bo'lsa to'liq tahorat qilmasdan faqat tushib ketgan narsaning o'rnini yuvib qo'yadi